Real hamda Barselonaga transferlar xususida to'xtalib o'tdim. Muxlislar yozishibdi, Real haqida kam gapiribsiz boshqa deb turib. Barselona haqida nimaga odatda ko'p gapiriladi? Barselonani nima qilayotganini hozir bilyapman. Misol uchun, mana bu futbolchini nima uchun oldi va undan Flik qanday foydalanadi? Men Rodri transferini to'g'ri tushunyapman. Kanselo hattoki eski jamoasi bilan shartnomalarni buzib tashlab, boshqa qilib turib kelayotganini ham to'g'ri tushunyapman, chunki u yerda Inzagi bilan ishlari bitmasdi. 13 ta futbolchi bo'lib ketgan legioner futbolchilar, 10 tasi o'ynaydi, bilasiz, u bort tashqarisiga chiqib qolardi. Kanseloni ham to'g'ri tushunsak bo'ladi. O'yin tomonlama ham, uslub tomonlama ham juda ham mos keladi. Boshqa transferlar. Adeyemini oladigan bo'lsak, Gordonni umuman o'zi so'raydi. Ammo mana bu Real Madrid olayotgan futbolchilarni men qaraymanda, xuddi Barselona kabi unaqa mukammal bir tushuncha bilan xulosalay olmayman. O'zi Mourinhoni Realga qaytishi men uchun bir nonsens bo'ldi. G'alati qabul qildim. Konfliktlar, janjallar, kichik-kichik titullar, darajalar tushib bordida va bir Realga kelib qolyapti. El Klasikoda yana bir narsalar bo'lib ketar, lekin Barselona futbolchilari oldingi Barselona futbolchilari kabi ham emasda. Ular provokatsiyaga uchmaydi. Bu paytda Mourinhoning mana shu istalgan uslubi foyda keltiradimi yoki yo'qmi degan savol bor o'zimda. Misol uchun, Maur haqida agar savollar beriladigan bo'lsa, javobim yo'q. Uni endi hozir tuzayotgan futbol haqida nima deyish mumkin? Kukurela transferini ham faqatgina Real chap qanotni kuchaytirish niyati ekanligi bilan izohlayman xolos. Ya'ni Mourinhoni shunday sahnadan olib tashlasangiz ham, ishoning, chap qanotga Kukurelani olib kelsa, nima ish qilishini taxminan bilasiz, bo'ldi. Ya'ni Mourinho tufayli Kukurela kelib qoldi deyolmayman. Mourinhoni qanaqadir futbol falsafasini to'ldirgani uchun, shuni ustida ushlash uchun keldi deya olmayman. Misol uchun, Rodrini ololmadi, xo'p, yana Rodridek futbolchi kerak bo'lsa, nima uchun yana o'sha Rodrining pozitsiyasiga futbolchi olmayapti?